Bir de beni orta bir siz. Kul tertibi bu işe mi? Kirin bu kadar mı var mı? Bu kadar mı var mı? Bir dakika kirin. Şu mu lan tamam? Şu mu lan tamam? 291. Bulungur Saylov okrugidan Salimov. Birinchidan sessiyaning birinchi sessiyalari juda yaxshi o'tdi. Birinchi sessiyamiz 6-8 kun davom etdi. Keyin 3 kun davom etdi. Keyingilari hammasi bir kunda tugayapti. Lekin juda ko'p qonun qabul qilyapmiz. Qonunni 5 minutda yoki 10 minutda bitta odamning informatsiyasi bilan qabul qilinmaydi. Masalan, GAI xodimlarining umuman militsiya to'g'risida qonunni kuchaytirish bo'yicha qonunni qabul qilayotgan paytda birinchi galda qabul qilinmadi. İkinci marta şu mesela riyasattan turup gapirilgan odamlarning gapi bo'lgandan keyin hammasi po imyonni golosovaniya bo'lgandan keyin shundayga qo'ysa 104 ta familiya ham oldida turadi. Shuning uchun qo'rqqandan ko'p odam o'shani keyin yana qaytadan saylab yuboradi-da. Ay yopiq degan narsa bor, ochiq degan narsa bor. Masalan shunaqa narsalar aktual masala ko'rilgan paytda yopiq ovozga qo'yilsin deb aytish kerak. Buni maqtagan paytda bizga aytdi-ku, yopiq ovozga qo'yilganda shu yerda o'tirgan odamlardan hech bittasining familiyasi tushmaydi dedi. O'sha paytda o'chiriladi dedi. Lekin shuning uchun ham juda ko'p masalalar og'ir bo'layapti. Ikkinchidan mana bu sessiyalarni haqiqatan olib borishda juda katta xatolarga yo'l qo'yilyapti-da. Kamchiliklarga yo'l qo'yilyapti. Chunki parlament ishida deputatlarning hammasi qatnashgan emas. Endi birinchi navbatda qatnashadigan odamlar bor. Raisdan iltimos. Masalan, olgan paytda so'zga beriladigan bo'lsa, kechagida aytdik, mayli ko'rib chiqamiz dedi, 3 ta mikrofonni o'rnatamiz deb. Men o'zim vrachman. Shu yerda o'tirgan hozir skameykadan bitta mikrofonni olib turib, mana bu yerdagi agar haligi mikrofonga ulab qo'ysa, o'sha mikrofon bo'lib ishlaydi. Men masalan haligi nima elektronik emasman. Hozir masalan Viktor aka bilan gaplashdim, o'sha ham shuni tasdiqlab o'tiribdi. O'shani qilish mumkin edi. İkincidan men yana bitta narsa. Masalan kechagida shu yerda xalq so'zining redaktori Muxtorovni bizlar hammamiz davlat arbobi deb sayladik. Shu redaktor qilib. Keyin kechagida riyosatdan olib tashlandi. Kecha taklif kiritildi. Ahmadjon akani masalan yana qaytadan qo'yib o'zidan eshitaylik. O'sha riyosatning dokumentlari hammaga tarqatib berilsin dedi. Men aytmoqchi emasman. Masalan, hozirgi redaktor ham, masalan, hali Samarqanddan, u kishi ham Samarqanddan. Men aytmoqchi emasman, u kishi bo'ldi, bu kishi bo'ldi deb. Lekin bu ham ertaga sessiyaning masalan ishlarining butunlay og'irlashib, qiyinlashib kelayotganini dalolat beradi. Keyin mana hozir juda ko'p masala ko'tarilyapti. Masalan, hali nima konstitutsiyani buzilmasligi. Masalan, shaxsan o'zim men saylanayotgan paytimda meni sudga berishdi. Agar deputat bo'lib saylanmaganimda meni olib turib qamar edi. Lekin deputat bo'lib saylangandan keyin qo'limdan qog'ozni olib ko'rib chiqib turib, bu yerda hech qanday narsa yo'q ekan deb qo'ygan. Shuning uchun sud masalasi, KGB masalasi, mana bu harbiy komissariat to'g'risidagi masala hammasi mana bu riyosatga boshqa yerga emas, mana bu asosiy sessiyaga quloq solish kerakda, o'shalarning haligi nimasida bo'lish kerak. Lekin ekstrenli situatsiya bo'ladigan bo'lsa chiqib marhamat o'shani aytib nima qilinish kerak. Shuning uchun bu masalalarni atroflicha ko'rib chiqish kerak. Keyin bugun ham masalan 3 minut gapiryapman. Bugun masalan sessiyani tugatish masalasi. Hali faqatgina qo'yilayotgan masalalarning o'zi qancha davom etadi bilmayman. Lekin ularni hammasini eshitish kerakda. Keyin yana bitta narsa, deputatlar shu yerda o'tiribdi, deputatlarning ham joylari almashib ketgan, ko'p odam taklif qilingan, kim ekanini bilmaydi, lekin kim yer deb aytganini ham bilmaydi. Hozir turib Shavkat Muhiddinov siz shunday aytsangiz, to'xtatamizmi desangiz, ikkita tomondan 4 ta odam turadi-da to'xtatilsin deydi. Shundayga bu yerdan turgan odamlarga qaramaysiz-da bu tomonga qarab men ovozga qo'yaman deysiz. Boyagi poimyonni golosovaniya bo'lgandan keyin hammasi qo'rqqandan shundayga masalan qabul qilinmasin deb nima qilyapti. Shuning uchun mana bu narsani hammasini qaytadan ko'rib chiqishini iltimos qilaman. Demokratiyani har xil tushunarkanmiz-da.